Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Toshkentdan Davron akamiz bitta yaqin og'aynisiga qadrdoniga cho'na bo'l buyurtma qilibdi. Cho'na qilib tayyorlab berdik. Buni sovg'a qilib berar ekan. Bug'u shoxdan bo'ldi pichoqlari ham. Ruchkalari bug'u shoxidan bo'ldi. Rezvalari zanglamas metalimizdan bo'ldi. Mana ikkita bo'g'iz pichog'i, bitta teri pichog'i, bitta go'sht o'rg'aydigani bo'ldi. Ismini ham baqa to'liq sanasini yozdirib, rasmini tushirib berdi akamizni. Juda ham chiroyli chiqdi, hammasiga xudo xolasi. Buni hattoki qayrog'i ham, katmoni ham bo'g'ishoqdan bu ishlangan. Ikkiga mana bu yerda bitta chopqisini qilib berdik. Chopqiga yangi gullardan kiritdik xudo xolasi. Povur. Chiroyli chiqqan, zerli metal qilib qilingan. Orqasiga chiroyli qilib ashakamiz rasmlarini tushirib berganmiz hammasini. Mushni ishlangan, ruchkasi stabilkadan ishlangan buni. Keyin boltasiga ham xudo xolisi mana rasmlarini chizib berdik. Boltamiz relis materialdan ishlangan. Ruchkalari chinordan ishlangan. Go'sht suvaylariga umuman qaytmaydi xudo xolisi. Bemalol ishlatilsa, cho'chimasdan buni reaksiyalarini sinab ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bo'g'iz pichoqlarimiz juda ham mushni kesadi. Jonlarlarda bemalol qiynamasdan ko'radi mana. Zo'r ishlangan hammasi bu go'shtga qo'yilgan pichoq. Terlashga zo'r kesadi pichoqlari. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor. Yetkazib beramiz.